Buni bo'ynini nima balo qilib qo'yding? Itga o'xshab boylab. Tomog'i og'riyapti. Ha, tomog'i og'risa, tomog'ini boylaydimi? Lo'rga olib chiqmaysanmi ikkita uylarida-ku? Ha, bo'lmasa olib boring o'zingiz. Sizni bolangiz u? Seni ukang emasmi meni bolam? Meni ukam? Ha, nimaga sen olib borsang nima bo'ladi? Meni pulim yo'q. Lor tekinga qaramaydi-yu. Borib olib chiq. Men kartasiga tashlayveraman. Men nima, borib, adam kartangizga xos tashlab yuboradi deymanmi? Uyalaman men. Qarama, bo'ldi, bor, kerak emas. U kofe damlagin desam o'tib ketyapsan, oshxona piyoda. Seni toming ketib qopti. Borib, o'sha yerga borib, birinchi narsalarimni olib kelmoqchi edim, xo'pmi? Kofe damlagin desam narsangni olib ketyapsan. Qani logika, iroda nima bo'lyapti senga? Tomim ketyapti, ada. Ikkita bolangiz jinni qilib qo'yapti meni. Uylaning bitta yalmog'izga. Uylanaman ham, senga shu o'gay ona kerak. Anu nima deydi? Otalar so'zida chiqadi-yu, yomon yomon onalar. U shunaqa olib kelib beraman senga. Olib kelib bering.